qızla ağalara səli maşın əpbərmədi mi? Bizə də işini maşınlarımızdan gəldi. Svet edim qızla bax. Xalqla sözlə bu maşınlardan həmmə filiallarımızda bax. Ürgənç Taşkentdə büyürmüsünüzlə? Bu ağalarıza tezirək aytınla bu maşından əpbəri qasın, nə üçün də sizə sanıldım çəklən gən. İndi əsə bu maşınımızın abzorunu gör çıqamız. Ümidə xadımımız uşbu avtomobillər haqqda aytdı. Kelin endi mən sizlə bilən uzbek dildə bu maşinələrini toğılıq abzorunu qılıb bedirəmən. Xob, bu maşinə KX3 Pro elektromobili, gibrid eməz, benzinli maşinə eməz, toğılıq tok duyuradigan maşinə, bittə toğılıq zərədindən sizə 400 km masafanı basıb ötə olaydı. Gavdasını görsəz bolədi, özümüzdən trekkerlə bilən bemalı rəqabat qıla olaydı, hatta ki, BYD çempionlədən bu maşinəni təgi bələnd. Yəni, şunarsə bilən xəm, Bunu brendi boshqa mashinalarga nisbatan ajralib turadi. Xo'p, mashinadan videoga e'tibor bersangiz bo'ladi. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Buni siz bitta ko'rishda Xitoyni mashinasi deb o'ylamaysiz, chunki mashinaning ko'rinishi rostdan ham unaqa bachkana qilinmagan. To'g'risini aytganda juda ham chiroyli, zamonaviy qilib ishlangan. Mashinaning farasi albatta LED bo'lib chiqqan hamda mana bu yerda turgan kameraga qarab biz shuni ayta olamizki, bu mashinada 360 gradus kamerasi mavjud. Hamda mashinaning old qismida Быстрый ko'chadan zaryadga qo'yadigan porti mavjud, hamda mana shunaqangi chiroyli reshotkaga o'xshagan, xuddiki BMW'larda qanaqa bo'lsa, o'sha reshotkaga o'xshatib qo'yib, lekin mana shunaqangi yopiq ko'rinishda chiroyli dizayn berib ishlangan mashinaga. Xo'p, avtomobilni oldi ko'rinish haqida aytdim. Bu mashinani emblemasi, ya'ni KAI brendini o'zini maxsus emblemasi bo'lib, hamda mashinaning agar rangiga e'tibor bergan bo'lsangiz, yorqin ko'k rangda ishlangan. Ya hamda bu mashinani xohlasangiz oq, xohlasangiz mokri asfalt, xohlasangiz boshqa ranglardan ham mavjud. Bizga telefon qilib, mashinani любой rangidan zakaz qilib, любой filialimizdan olib ketsangiz bo'ladi. Keling endi mashinaning g'ildiraklari, diskalariga, ya'ni mashinaning chetidan siz bilan ko'rib o'tamiz. Avtomobilning chetki qismidan qaraganda mashinadan albatta g'ildirak ko'rinadi. Bu mashinada 18 radiuslik g'ildirak qo'yilgan, hamda mana diskasini ham ko'rsangiz bo'ladi, mustahkam. Bemalol uzoq yo'lga, o'sha tog'larga chiqsangiz ham bo'ladi, mashina ispitaniyalardan o'tgan. Bu mashinani biz
Hatta ki, uşa, uzamızdan. Çarvağa mı çıkmamız, videolarımız var, YouTube kanalımızda bemalol kursiz bo'ladi. Bu maşinanın qancha foiz zaryadga ketishi, shunaqa testlarni ham qilib o'tganmiz, bemalol test drive'larni bizni YouTube kanalımızda ham ko'rib borsangiz bo'ladi. Bu maşina eng full variantda, boya aytganimdek, yana qo'shimcha kamera, ya'ni 360 gradus kamerasi bor bu maşinada. Xo'p, ko'rib turgan bo'lsangiz, maşinada tonirovka yo'q, lekin xarid qilaman deydigan bo'lsangiz, bemalol sizga bonus tariqasida maşinaga tonirovka ham urib beramiz. Xo'p, keling endi maşinani chetki qismidan ko'rdik. Mana bu orqa qismiga kelganda, unaqangi bir spoilerga o'xshagan, lekin aslida spoiler emas. Shunaqangi chiroyli bo'lib chiqib turgan joyi bor o'zini. Bu maşinaga atdelni vid berib turadi. Hamda avtomobilni orqa qismini ham ostalar bilan ko'rib chiqamiz. Avtomobilni orqa qismidan biz bitta narsani ko'rib turamiz. Albatta, farasi monoqosh qilib ishlangan, hamda mana bu dizayn BMW iX3, ya'ni elektro BMW mavjud krossoveri hozir O'zbekistonda juda ham ko'payib ketgan. O'shani farasiga ham o'xshab ketadi. Uzoqdan qaraganda mana shu faran dizayni BMW iX3 nikiga ham anchagina tortadi. Bu yerda o'zining modelini nomi yozilgan, ya'ni iX3 Pro EV, ya'ni elektromobilligini bildirib turadi. Hamda mana bu narsalar albatta o'zini krasotasi uchun, ya'ni dizayn tariqasida mashinaga qo'yilgan. Aslida esa endi elektromobil bo'lgani uchun bunga hech qanaqangi vixlab qo'yilmaydi. Xo'p, endi avtomobilni bagajini ham ochib ko'rsataman hozir. Tak. Bagajini ham ko'rsangiz bo'ladi, gavdasiga yarasha juda ham keng qilib ishlangan, hamda bu yerda mashinaning o'zini zaryadchiklari ham bor. Xo'p. Bu narsa o'sha BYD'larda bor bo'lgan narsa, ya'ni mashinadan siz zaryadni uyga ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni mashinaga tiqasiz bu uchini, bu yerga esa u bu zaryadchikmi? Choynikmi, elektronni, farqi yo'q. Ish qilib 220 volt chiqarib beradi. Mashinani o'zidan 220 volt olsangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, tagida lipuchkalar bilan mashinaning ichida o'ynab yurmasligi uchun o'zining spetsial idishlarida turibdi. Bu yerda o'zini 3 kilovatlik zaryadchigi ham bor. Agarda bu mashinani xarid qiladigan bo'lsa, sizga 7 kilovatlik zaryadchikni ham bonus tariqasida qo'shib beramiz. Xo'p. Yana tag qismlarini ko'ramiz. Bu yerda ko'rsangiz bo'ladi, o'zini maxsus. Albatta, elektromobil bo'lgani uchun bunda zapaska bo'lmaydi. Kleyi mavjud, hamda o'zini kompressori ham bor. Ya'ni siz yo'lda qolib ketmaysiz, agar baloningiz yoriladigan bo'lsa. Hamda agar mana bu narsani olib tashlasangiz, mashinaning tagida anchagina katta joy, hattoki zapasga qo'yadigan joy ham mavjud. Mana bu yerga ustiga g'ildirak qo'yib, bemalol xotir qo'ysangiz ham bo'ladi zapasga. Kelinglar endi avtomobilni ichki salonda nimalar borligini ostalar ko'rsataman. Avtomobilning ichki interyeri to'liq ko'rib turgan bo'lsangiz, qora rangda ishlangan, hamda bu yerda xromli detallari ham mavjud. Mashinani ko'rib turganingizdek, albatta monitori bor. Bu monitorga siz o'zining maxsus programmasi, ya'ni Easy Connect degan o'zining programmasi bor. Shu orqali siz mana bu yerga sim bilan telefoningizni ulab, telefoningizda nima programma bor bo'lsa, hammasini ochadi. Hattoki PUBG o'ynayman desangiz ham, telefoningizni ulab qo'yib, mana shu ekranning o'zida PUBG o'ynasangiz ham bo'ladi. Men 100% o'zim sizga kafolat bera olaman bu narsaga, chunki qilib ko'rganmiz biz buni. Xo'p, mashina dizayni anchagina skromniy qilib ishlangan. Hattoki boya orqa faralari BMW nikiga o'xshagan desa, mana bu deflektorlari ham chetki qismida joylashtirilgan deflektorlari hammasi juda ham chiroyli, hamda o'sha BMW stilida ishlanganiga o'xshayapti, ya'ni shuni juda ham yaxshi eslatib yuboradi. Xo'p, mashinani konditsioner, ya'ni klimat kontrol knopkalar hammasi o'rtasida joylashtirilgan knopkalar bo'ladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, mana shunaqangi knopkalarni bosish orqali regulirovka qilinadi, issiq sovuq ham shunaqa. Xo'p. Bu yerda o'rta panelda o'zini joystikini ko'rsangiz bo'ladi. Albatta bu robot bo'ladi. Endi elektromobillarda iloji yo'q, robot bo'ladi. Hamda bu yerda start stop knopkasi orqali yonadi. Mashinada sport rejimi mavjud, hamda eko rejimi mavjud. Qo'shimchasiga boya aytganimdek 360 gradus kamerani yoqadigan mana bu knopka ham bor. Elektron parkovka hamda avtohold bu mashinada albatta bor, hamda o'zini kichkina bo'lsa ham zato narsa sig'adigan bemalol i hamda qo'l qo'yadigan o'zini bari ham bor. Ikkita podstakanlik, bittasi chuqur, bittasi sal balandroq bo'lgan. Bu yerga esa bu telefon mayda-chuyda solib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bu eshik materialiga ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Bu yoq usti plastik, yo'q, yog'ochga o'xshatilib ishlangan, hamda xromli qilganman bularni. Muzdekkina bo'lib turadi, ya'ni temirdan qilingan. Bu yoqlar bo'lsa, uje
ko'chadan qilingan. Hamda 4 ta oynasi ham avtomatik, har tomonlama boshqariladi. Albatta, markaziy qulf endi menimcha bo'lmasligi mumkin emas. Hamda bu mashinani tepasini ko'rish kerak, chunki bu mashinaning tepasida luk bo'lmasa ham, butunlay mashinaning patolog qismida joylashtirilgan panorama tomi bor. Ya'ni tepasidan bemalol siz prozrachniy holatda kechqurun mazza qilib yulduzlarni ko'rib o'tirsangiz bo'ladi. Buni siz faqatgina mana shu knopka orqali uni yopadigan, mana shu panorama tomni yopib turadigan pardasini boshqarsangiz bo'ladi. Ya'ni ochib yopib qo'yasiz, kerak bo'lgan paytda ochib qo'yasiz. Quyoshli bo'lgan paytda, shunaqa kerak emas bo'lgan paytda yopib qo'yasiz. Agarda vid ko'raman desangiz, shuni ochib qo'ysangiz, juda ham chiroyli vid sizga ko'rinadi. Mashinani eng full varianti bo'lganligi uchun buni sideniyasida juda ham bitta yaxshi funksiyasi bor haydovchinikida. Bu mashinaning sideniyasi elektron regulirovkaga ega. Meni masalan ko'rib tursangiz bo'ladi. Bundan avvalgi o'tgan yili biz olib kelib sotgan Kia X3 Pro elektromobillarimizni hammasida mexanikiy bo'lgan mana shu sideniya regulirovkalari hamda qo'shimchasiga o'tgan yilgi mashinalarni faralar LED bo'lmagan, faralari galogen bo'lgan, ya'ni sariq bo'lgan. Hamda yana nima farqi bor desangiz, u mashinalarda 360 gradus kamera bo'lmagan. Bu degani, Kia X3 Pro elektromobili hozirda eng full varianti, eng navorochniy variantidan bizda sotuvda tayyor. Kia X3 Pro elektromobilini menimcha hamma joyini men sizga to'liqligicha ko'rsatib berdim degan umiddaman. Agarda mana shu avtomobil sizga qiziq bo'lsa, xohlagan viloyatdan, xohlagan rangingizdan qilib beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun bizning raqamlarga murojaat qiling. China Motors'da qoling. China Motors haqqanlar. Tezda og'alarimizni shoshiltiramiz.